حن قلبي للمدينة لرسول الله فاقتفى القلب حنينا. Hammaga yana bir bor xayrli kech. Qur'ondagi ilm fanga aloqador faktlar juda ko'pligi sizning ma'ruzalaringizdan ham ma'lum. Lekin Qur'ondagi ko'plab ilmiy faktlarni fan isbotlamasidan oldin tushunish juda qiyin. Ularni faqatgina ilm fan isbotlagandan keyingina tushunishimiz mumkin. Masalan, siz Qur'onda asalning insonga shifo ekanligini aytgansiz. Bizga ilm fandan ma'lumki, kimdir bir o'simlik bilan zaharlansa, davo uchun o'sha o'simlikning asali olinishi kerak. Umuman olganda, Qur'onda faqatgina ilm fan tomonidan kashf etilgandan keyin tushunish mumkin bo'lgan ma'lumotlarni keltirishni nima foydasi bor? Savolim shuki, Qur'ondan menga shunday oyat aytingki, u hali ilm fan tomonidan kashf etilmagan yoki kelajakda kashf etiladigan bo'lsin. Do'stimiz juda yaxshi savol berdilar. Aytishlaricha men aytib o'tgan Qur'ondagi ilm fanga oid faktlarning ko'pi allaqachon isbotlab bo'lingan ekan. Va agar Qur'on nimadir haqida aytsa-yu, uni keyin ilm fan isbotlasa bundan qanday foyda? Hali ilm fan kashf etmagan nimadir ayta olasizmi demoqdilar. Do'stim, shuning uchun ham arablar astronomiya sohasida juda ilg'or bo'lishgan. Nega? Sababi ular Qur'on o'qishgan. Qur'onda astronomiya haqida juda ko'plab ma'lumotlar bor. Qachonki ular Qur'on o'qishganida, ko'proq tadqiqotlar qilishgan va yanada ko'proq izlanishga tushishgan. Natijada ilmda ilg'orlab ketishgan. Qur'on ilm fan olamga go'yo telegrafik xabardir. Birgina tibbiyot sohasini oladigan bo'lsak, bu birgina soha katta hajmdagi ma'lumotlarni o'z ichiga oladi. Agar Qur'onga bu ma'lumotlarni hammasini joylanganida, insonlar buncha katta kitob bo'lmasa bu deya o'qishga erinishgan bo'lardi. Agar Alloh taolo barcha narsalarni to'liq tafsiloti bilan bayon qilganida, ehtimol Qur'on minglarcha ulkan binolarga ham sig'magan bo'lardi. Qur'on go'yo telegrafik xabardir. Ko'plab musulmonlar Qur'onga amal qilib, ilm fanda ilg'orlab ketishgan. Agar tarixga qarasangiz, musulmonlar fan va texnologiyada ancha peshqadam bo'lishganini ko'rasiz. Lekin sizning savolingiz tarix haqida emas, bugundan so'rayapsiz. Men aytgan faktlarim ko'plari allaqachon kashf etib bo'lingan. Ko'plari musulmonlar tomonidan, ba'zilari yevropaliklar tomonidan ham kashf qilingan. Biroq siz esa fan hali kashf etmagan narsalar haqida so'radingiz. Avval sizga fan hali qat'iy asos bilan isbotlanmagan, lekin ehtimoli yuqori bo'lgan Qur'onda ishora qilingan va men bunga ishonadigan ma'lumotlarni aytaman. Masalan, Qur'oni Karimning Shura surasi 29-oyatida U zotning oyat belgilaridan osmonlar u yerning yaratilishi va ularda turli jonivorlarning taratib qo'yishidir deyiladi. Demak, Qur'on aytmoqdaki, yerdan tashqarida ham hayot bor. Bugungi ilm fan hali buni isbotlay olmadi. Olimlar faqat katta ehtimol bilan hayot bor deyishmoqda. Ular sun'iy yo'ldoshlar, raketalar uchirib, Oy, Marsni tadqiq qilishmoqda. Qur'on yerdan tashqari hayot bor dedimi? Bunga ishonaman. Ilm fan buni balki ertaga yoki 10, 20, boring yana 100 yildan keyin kashf etar, ammo Qur'on shunday dedimi? Men bunga ishonaman. Bugungi kunda olamning nihoyasi borasida turli xil gipotezalar bor. Masalan, quyosh kattalashib ketsa, olam nihoya topadi. Tog'larning qulashi va parchalanib ketishi bilan, okeanlar toshib ketishi bilan va dunyoni qora tuynuk domiga tortib ketishi bilan yakunlanadi kabi farazlar bor. Ularning aksariyati Qur'oni Karim bilan mos keladi. Qur'onning Qiyomat surasi 8-9-oyatlarida oy tutilsa va quyosh bilan oy jamlansa deyiladi. Shuningdek, Takvir surasi 1-3-oyatlarda vaqtiki quyosh buklanib o'ralsa va vaqtiki yulduzlar sochilib ketsa va vaqtiki tog'lar sayr qildirilsa deyiladi. Bundan tashqari yana Infitor surasi 1-3-oyatlarida ham vaqtiki osmon yorilsa va vaqtiki yulduzlar sochilib ketsa, bularga o'xshash ko'plab gipotezalar mavjud. Men esa Qur'onda aytilgani uchun bunga ishonaman. Shuningdek, yana Qur'oni Karimning Anbiyo surasi 104-oyatida avval qanday yaratgan bo'lsak, shunday holiga qaytaramiz deyiladi. Ilm fan buni hali bila olmadi. Qur'on o'limdan keyingi hayot haqida aytadi. Ilm fan esa buni hali bila olmadi. Qur'on jannat va do'zax haqida aytadi. Fan buni ham hali isbotlamadi. Qur'on jin haqida gapiradi. Ayrim odamlarga jin tegish mumkin. Bugun psixologlar esa bunga yerdan tashqaridagi kuchlar ta'siri deb qarashadi. Qur'on mana shular haqida aytadi. Qur'onda yer yuzidagi birinchi inson Odam alayhissalom deyilgan. Ilm fan buni hali bila olmadi, lekin katta ehtimol bilan buni ham tasdiqlashadi. Hozir siz menga quyidagicha savol berishingiz mumkin. Do'stim Zokir, fan va texnologiya haqida shuncha gapirib, endi 100% isboti bo'lmagan o'limdan keyingi hayotga ishonasizmi? Jinlarga ishonasizmi? Jannat va do'zaxga ishonasizmi? Doktor bo'la turib, ilmiy isbotlanmagan narsaga qanday ishonasiz? Javobim shuki, do'stim.
Men buning barchasi ilmiy ekanligiga ishonaman. Qur'onda aytilgan 80% ma'lumotlarning 100% to'g'ri ekanligi isbotlangan. Men astronomiya haqida, geologiya haqida, suvning aylanma harakati haqida, botanika haqida, biologiya va zoologiya haqida aytdim. Farazan bu Qur'onning 80%iga to'g'ri keladi. Bularning bari 100% to'g'ri. Qolgan 20% esa munozarali. To'g'ri ham noto'g'ri ham deya olmaymiz. Mana shu 20%ning 1% ham xatoligi isbotlanmagan. Qur'ondagi birorta oyat ilm fan tomonidan xatoligi isbotlanmagan. Mening mantiqimga ko'ra 80% qismi 100% to'g'ri bo'lsa va qolgan 20%dan 1% bo'lsa ham xatoligi isbotlanmagan bo'lsa, mantiqimga ko'ra inshaalloh qolgan 20% ham to'g'ri bo'lib chiqadi. Bugun bo'lmasa ertaga 50 yildan keyin, balki 100 yildan keyindir. Allohu a'lam. Alloh bilguvchiroq. Umid qilamanki, savolingizga javob bera oldim. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing, obuna bo'ling. Madina Studio TV. İlim ile iman sarı yol. İlim ile iman sarı yol.